Bizlar 3 oy oldin ishni boshlagan edik. Haddaqal 1 oy bo'ldi. Bu komission 1 oyga yaqin bo'ldi. Komission ijod bo'lgani davlatiy oliy komission. Keyin bu tarkibda ishni bizlar munazzam o'sha taqsimot asosida ilgari eltotdik. Komission farhangi va ilmiy ancha ishlarni o'sha bizni farhangimizni namoyishga qo'yish uchun, an'analarimizni namoyishga qo'yish uchun va boyliklarimizni ko'rsatish uchun dasturlarni rejalab qo'lga olganlar. Masalan, qo'mita ilmimiz bir kitob o'zbek tilidagi yo 29-chi mizon munosabati bilan yozilgan maqolalar va she'rlarni tartib berganlar. O'sha eng a'lo daraja kayfiyat bilan chop bo'ladi, 500 sayfalik bir kitob. Buni shuni qildilar. Afg'onistondan, Qozog'istondan, O'zbekistondan, Turkiyadan to'xtab yozuvchilarimiz, o'sha eng zabardast yozuvchilar bunga maqola va she'rlar berdilar. Ancha ishlarni qildik. Masalan, Kobul shahrida ancha billboard o'zbek tili kuni muborak yo qutlug' bo'lsin deb to'rt tilga dizayn qilib yopishtirdik. Kitob namoyishi dasturi bor. O'sha qo'l san'ati, milliy kiyimlar san'atini namoyishi bor. Bir qismati Arkda bo'ladi, shu bir namoyish sanoi dasti, boshqasi O'tal Continentalda bo'ladi. U yerda bir konsert bor, 7-8 ta ovozxonlarimiz viloyatlardan chaqirilgan, ham munosabat uchun bir dona tarona tuzatganlar, ya'ni mushtarak guruh bir ohang o'qidilar, boshqalarini konsert ijro qiladilar. Lekin bir qator shaxslar 29 mizon o'zbek tili milliy kuni sifatida tanlanishi bu unchalik o'rinli emasligini aytayaptilar va bu faqat O'zbekistonga tegishli deydi. Bu xususda fikringiz nima? Bizlar o'sha zamon ham til arboblari, ustodlari, donishmand insonlarimizga birma-bir murojaat qildik. Afg'onistondan boshlab to chet eldagilarga. Hammaning nazari shu bo'ldi o'sha vaqtki 14-chi jaddiy qonun asosiga teng bo'lgan bir kun, marbut bo'lgan bir kun. Endi qonun asosiy mushaxhas qilganki, pashtu, dari, rasmiy va milliy tillar boshqa tillar o'z mahallaridagi mahalliy tillar sevim darajada degan. Endi biz bu hukm asosida va shu farhangiy faoliyatlar, rasonaviy faoliyatlar siz ko'rib turibsiz, davlat miqyosida Arkdan boshlab to katta-katta idoralardan o'zbekni boshlaymiz. O'sha bizni o'z mintaqalarida 3-chi til deyishdan chiqaradi va rais jumhurni bergan payomi o'sha hukmi yo farmoni ki jalisi kabinadan bizlar oldi bizni o'sha pashtu dari tillari yonida 3-chi rasmiy milliy til Afg'oniston sifatidagi bir til tuzatib qo'ydi bu farmon bizni rasman. Endi bunga hech qanday yomonchilik, qiyinchilik ko'rmaymiz bizlar. Ko'rib turibsizki, endi tanho dalil bu bo'lmaydiki, bizlar o'sha 14 jaddiga agar bo'lganda edi, u tillarni ham majbur endi jumhur rais milliy deb e'lon qilsa edi, birtasini qilib boshqasi bo'lmaydi. Va dum zer soyay o'sha qonun asosi qaror topishi mumkin edi bugun. U kungaki boshqa marosimlar bor. Bundan oldin farhangilar 29 mizon o'zbek tili milliy kuni sifatida qayd etilishi yonida o'zbek tili va turkman tillari rivoji uchun ilmiy va taqiqiy bir markaz ochilishini ham taklif qilgandi. Lekin ko'rinishicha bu markaz ishi unchalik ilgari ketmagan va bu tanqidlarga ham sabab bo'lyapti. Tashkilot tuzaldi, o'sha darxost bitildi, idorai umurgacha keldi. Faqat mana shu tashkilni tayidi qolgan. Ki jumhur rais buni tayid qilsa, keyin u tashkilni odamlari ishga boshlasa, shungacha eshittirilgan. Endi bir rais jumhurni imzosi va hukmi va farmoni qolgan shu markaz ta'sis bo'lsin degan masala. Endi bundan qolganini ham bizga taklif qildi janob Korgar sababdan, xohish qildi boshqa do'stlardan, davlatdagilardanki, bu ishni ham olg'a olib berish kerak, buni ham rasmiyatini olib berish kerak. Ular bizga har qanday o'sha imkoniyatga bor nimaga va'da berganlar va mutmain bizga bu ish bo'ladi. Buni hech kim ko'zingmagan va hech kim radam qilmagan va inshaalloh shu majlis o'tgandan keyin u programni qo'lga olamiz. Atman inshaalloh uni ham xabarini, bu xush xabarni xalqimizga sharik qilamiz.